deputat Firuza Jurabekovna kuni kecha o'zining ijtimoiy tarmoqdagi profili orqali ommaga deputatlik unga nima berganini aytib o'tdi hamda bo'lib o'tgan ishlar yuzasidan o'z fikrini bildirdi assalomu alaykum hurmatli ijtimoiy tarmoqdagi barcha do'stlarimiz hammaga xayrli kech mana bugun 3 kunki <sighs> menga tegishli bo'lgan juda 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 ko'p shantaj montaj tahdid boshqa boshqa videolar har xil yo'llar bilan tarqatilyapti hmm. bu haqida ham gapiramiz O'zim fikrimni aytaman haqida ham bugun aytmoqchi bo'lgan narsam haqida xullas kalom deputat bo'lganimga mana 2 yil bo'ldi deputatlik o'zi nima senga nima berdi degan savolga javob bermoqchiman hozir deputatlik menga mana bu книжka bilan mana bu iznachokni berdi xolos qolgan bergan narsasi faqat tahdid qo'rqitish har hmm. xil yo'llar bilan tajovuz qilish hali moshinamni urib ketishadi hali hmm. ota onamga borib ta'ziqlab o'tkazishadi hali Xala... kuyovimni hokimiyatdan haydab chiqarish chiqarisuboradi chiqarib yuborishadi. sen quloqsan feruzaga aytyapsan bu yerdagi sirlarimizni hokimiyat sirini o'zi kuyovim manga bir oyda bir, bir marta ham telefon qilmaydi o'zi lekin besh yuzta odamni ichida kerak bo'lsa hokim sharmandalarcha o'zini bir eng tubanligini ko'rsatib yig'ilishlardan haydab yuborgan vaqtlari ham bo'lgan endi men <coughs> aytmoqchi bo'lgan narsam deputatlik bu shoxona kreslo emas meni hatto ishxonam ham yo'q meni joyim o'tiradigan joyim yo'q hatto. deputatlikka men oylik olmayman hmm. yoki bir korrupsiya qiladigan tamagirlik qilib kimdandir pul olganim yo'q il buni bandasini oldi ham xudoni oldi ham aytishim mumkin men harakat qilgan narsam faqat xalq uchun ishlash bo'ldi ijtimoiy tarmoqlarda oldindan kuzatganim uchun har doim deputatlar yomon ishlamaydi harakat qilmaydi o'zini ko'rsatmaydi ular hech qanaqa o'rni yo'q davlatni oyligini quruqqa quruqdan quruqqa olib yotadi degan judayam ko'p tanqidiy odamlarimizni xalqimizni xulosalarini ko'rganman har doim mana shu ikki yil davomida har doim mana shu xulosaga qarshi kurashishga harakat qildim ya'ni o'zimni s saylovchilarimni xalqimizni menga ishonayotgan umid qilayotgan <coughs> xalqimizga yordam berishga harakat qildim ular meni birorta ishimdan shu kungacha mana shu ikki yil davomida birorta ishimdan ayb topilgani yo'q na o'sha juda ko'p harakatlar qilib ko'rishdi birorta ishimdan birorta xatti harakatimdan kamchilik topgani yo'q hali mibdan qarzdorligi bormi hali e, biror bir tamagirlik qilganmi korrupsiya qilganmi degan juda ko'p surishtiruvlar bo'lgan orqamdan lekin men davlatdan shu bugungi kungacha bir tiyin oylik olmaganim uchun mana shu deputatlik faoliyatim davomida bir tiyin oylik olmaganim uchun ular mendan shu paytgacha hech qanaqa ayb topolmasdan oxirida mana shu eng pastkach pastkash jirkanc ishi jirkanch ishni qilishga qilishdi xullas endi yana agar masalan bir qaysidir bir dushmanim qildi deganda men bu holatni qaysidir ma'noda tushungan bo'lardim lekin aynan biz ishongan biz hurmat qilgan biz umid qilgan organlardan hokimiyat vakillaridan bu holatni kelib chiqishi men bilmayman bu bu davlatimizga xiyonat bu bizning millatimizga xiyonat bu men bitta narsani umid qilib ishonib aytaman aytamanda har doim prezident selektorlarida yo bo'lmasa shu prezidentimiz ma'ruzalarini eshitganimda doim bir narsaga xursand bo'lardim biz ishlashimiz kerak prezidentimiz bizga shunchalik ishonyapti deputatlar harakat qilmayapsizlar deyapti bizga shuncha vakolatlar beryapti biz shu vakolatlardan foydalanib xalqimizga shu saylovchilarimizga yengillik qilishimiz kerak qonun ustuvorligini ta'minlashimiz kerak deb harakat qildim har doim lekin o'sha biz nima uchun ovoz berdik prezidentga nima uchun ovoz berdik inson qadri har narsadan ustun degan shior uchun ovoz berdik deb o'ylayman inson qadri har narsadan ustun degan lekin hozir ko'rib turibmanki men bu tizim bilan kurashishim befoyda ekan men bular bilan tortishishim befoyda ekan men xalqni yonni olishim baqir chaqir qilishim to'polon qilishim butun bir imperiya bilan urushim befoyda ekan men buni tushunib yetdim men o'ylaymanki ikki yil davomida menga ishonch bildirgan menga ovoz bergan meni saylagan saylovchilarim ishonchini oqladim deputat degan nomga ishimdan faoliyatimdan biron marta dog' tushirganim yo'q biron marta meni deputatlik faoliyatimdan hech kim men shunday deb o'ylayman hech kim norozi bo'lgani yo'q lekin aynan shu damda haqiqatdan ham o'sha tuman hokimi viloyat hokimiyatiga hokimligiga boshqa boshqa o'sha prokuraturaga ichki ishlarga boshqalarga yoqmagan bo'lishi mumkin sudya menga bitta gapi da suddan keyin bitta gapni aytdi opa dedi birinchi marta deputat hokimlikni yengdi dedi sudda birinchi marta deputat men shu o'zbekiston xalq demokratik partiyasini yerini olaman deb shu partiya nomidan harakat qilib hokimlikni yengdim hech qachon hech qachon toshkent viloyati hokimligini hech qachon biron marta birorta partiya yo birorta deputat hokimlikni sudga bermagan sudga berib unda yengmagan men yengdim men nurafshon shahar hokimligini shu partiya nomidan sudga berib uni ham yengdim men noqonuniy bo'shab qolgan o'ringa saylov bo'lganda noqonuniy o'tganligini isbotlab berib sudda o'rta chirchiq tuman o'sha saylov komissiyasini hokimlikni noqonuniy xatti harakatini isbotlab berib har qancha isbot dalil qilib berib uni ham sudda yengdim bunaqa ham holat bo'lmagan ekan men qildim shuni va shuni orqasidan men juda ham ko'p dushman orttirdim har bir harakatimda har bir to'polonimda har bir janjalimda menga juda ham ko'p ta'ziqlar bo'ldi Juda ham ko'p juda ham ko'p o'sha şey aytayapman-ku, kerak bo'lsa barmog'imni sindirishdi kerak bo'lsa zo'rlashdi kerak bo'lsa tuhmat qilishdi kerak bo'lsa mashinamni urib dabdalaq tashlashdi juda juda ko'p holatlar men bugun eshityapmanki toshkent viloyatidagi hokimiyat vakillari o'zgarib ularni yangicha islohotini orqasidan mana shunday holatga tushib o'tiribman yangicha islohotlarni orqasidan Bə, men buni hammasini oxiriga yetdim ko'rdim bildim menda mana yuzlab yuzlab mana yuzlab murojaatlar yer sotishlar boshqa boshqa mana yuzlab har bir har bir murojaatda har bir murojaatda yetmishlab odamlar mana yuzlab odamlar imzo qo'yib bergan o'sha hokimiyat vakillarini yer sotgani joy sotgani noqonuniy olib qo'ygani hammasi bilan kurashdim ertaga soat 4 da o'rta chirchiq tumanida doimiy komissiya meni odob axloqimni ko'rib chiqar ekan men bu tizim bilan kurashib janjallashib urushib haqiqatni qaror topishtirishga harakat qilib men bildimki men bu pastkashlar bilan boshqa urushishimga hojat yo'q Bana, niyem, mana значокni ham mana buni ham ertaga o'rta chirchiq tuman hokimiyatiga berib yuboraman deputat ishlamayapti demang deputatni ishlatgani qo'ymayapti deng tushundingizmi deputat ishlamayapti demang ishlagani qo'ymayapti deng ol ol olinglar mana beraman otib yuboraman agar men toshkent viloyatining 10 yil oldingi sobiq prokurori bo'lgan muhiddin qiyomovni ijtimoiy tarmoqdami qayerdadir agar haqorat qilib qo'ygan bo'lsa, marhamat meni ertaga yechib deputatligimdan bemalol sudga bersin jarima qancha ekanligini menga yozib berib yuborishsin men to'lib qo'yaman men ularga o'xshagan pastkash emasman men ularga o'xshagan nomard emasman menda ham kerak bo'lsa o'sha organda ishlaydiganlari ham o'sha xavfsizlikda ishlaydiganlari ham kerak bo'lsa hokimlarni ham kabinetida kabinetida o'tirib ashu ishlarni qilib o'tirgani ayollar bilan nima ishlar qilayotgani hammasi bor lekin men sizdan farqliroq sizdan erkakroq bo'lib men bu ishni qilmayman men sizlarchalik past ketmayman u sizlar shunaqa past ketasizlar sizlar shunaqa nomardsilar mana muhiddin qiyomovni bo'lgani uni davlatga yetkazgan zararlarini mana bu bitta varoqda to'rttadan tushirilgan to'rt yuz varaqli hukm turibdi meni qo'limda siz davlatni mulkini davlatni haqqini yeb davlatga qaytarganingiz chin ko'nglingizdan uzr so'raganingiz uchun kechirim so'raganingiz uchun sudyalar sizni qo'yib yuborgan bo'lsa kerak qancha million qaytarganingiz qo'limda turibdi men sizni bitta ijtimoiy tarmoqda haqorat qilib qo'yibman ekanda shuning uchun meni deputatlikdin olib tashlashga ariza yozib ustimdan bir dunyo musor ag'darib yuribsiz sizga qo'shilib o'sha viloyat hokimligidagi valomatlar uni axborot xizmati prokuratura hokimlar hammasi menga mana shu tuhmat bo'xtonni qilishdi rahmat sizlarga sog' bo'ling yurtimiz sizlar bilan yanada yanada ezilib yanada past ketib yanada xalqimiz kuyib yonib yurish kerak sizlar mana shunaqa vatanga xiyonatingizdan yurtga davlatga millatga xiyonatingiz orqasidan meni oilam haqida meni shaxsiy ishim haqida negativ fikr bildirayotgan yo bo'lmasa o'sha holat bo'yicha meni tanqid qilayotganlarga aytadigan ikki og'iz gapim bor <laughs> meni oilam bu meni oilam meni hayotim bu meni hayotim de, de, de. men deputatlik vaqtimda deputatlik soatimda deputatlik ishlayotgan jarayonimda men hech kimga xiyonat qilganim yo'q men xalqqa xiyonat qilganim yo'q men yer sotish vakolatim yo'q meni birovni yerini zo'ravonlik bilan olib qo'yish vakolatim yo'q unaqa ishlar qilganim yo'q men qaysidir nuanslar borligini men o'zim juda ham yaxshi bilaman meni yaqinlarim juda ham yaxshi biladi meni hayotimni mayli yana ham o'ziniz bilasiz bemalol men nimada ayblasangiz ayting agar shu bilan sizni ko'nglingiz to'lib shu bilan mazza qilayotgan bo'lsanglar tabriklayman bugun sizlar yutdinglar bugun sizlar g'olibsizlar bugun sizlar zo'rsizlar doimiy komissiyaga ham 22 noyabr kuni sessiyaga ham borishni xohlamayman meni olib tashlamoqchi bo'lgan deputatlari tayinlangan deputatlari hokim gapidan so'zidan chiqmaydigan deputatlari qiynash xohlamayman sizlarga berdim buni ertaga yetkazib berishadi sog' bo'linglar hammanglarni yaxshi ko'raman salomat bo'linglar sog' bo'linglar